Hurmatli aka ukalar, boya ko'rsatmoqchi bo'lgan hozirgi kunda eng ommalashgan darvozalardan biri high-tech lazer uslubida tayyorlanayotgan darvozalar. 1,5 толщина da bo'lgan ekan. Bular Bu narsa kompyuter o'zimiz под заказ kestiramiz, aka. Bu narsa tayyor bo'lmaydi. Aytmasam, yorilib qolib, yo biron nima bo'lib qolmaydi. Заводской qilib chiqargan. Ha, заводской o'zida chiqarganmiz. Faqat ustidan shunday, mana bu грунтовка, tomonlarni ko'rsatadilar, mana bu tomonlari заводской o'zida chiqqan. Hamma tomoni. Ko'rsalaringiz ham juda bir havaslaringiz ketadi. Bitta bo'lsa, zo'r bo'lsa deganlari xuddi mana shunday darvoza bo'ladi. Men o'zimni berilayotgan summasini ham, misol uchun, klientni kissasiga qaragan holda- sharoitiga qarab. Sharoitiga qarab qilib beraveramiz. Xuddi shunday. Ha, sababi buni, mana bu narsani o'zi bilganlar biladi. Lazerda kestirish kompyuterda qimmat narsa anchagina. Keyin buni bundan uzoqdan ko'rsatganingizda ham hamma joyi lazerda qilingan buni. Stili u lazer fasonda qilingan. Chuqurasi mana bunday sifatli darvozalarni xohlagan xilidan yasab beraveradi. Hammaga rahmat, nasib bo'lsa. Hozir keldingiz? Aka, bu ona bolani nechi pul deyapsiz? Ona bola, aka, 20 ming. Bozor nima so'rayapti? Qancha? Nechi pul so'rayapsiz? Baytal. 25 deyapti. 25. Bozor so'radimi biron narsa? Yo'q. Savdo bo'lyapti. 13,5 dan 27 million. Bular erkakmi, urg'ochi? 16,5. 16,5. Olaversin, nima bor, aka? Bering, ya, hali bormi ya? Ancha bo'ldi hali. Yo'q, e? Bittalar bitta 10,5 so'rab ketgan ekan. Ha. Shu 10,5 tushsa beryapti akam, bilmayman. Bozor kelgan bo'lsa, uring, aka. 10 million so'm so'rab bo'lyapman shu. Otcha, erkak ot. Soting. Ha? Toylar распродажа bugun. Akam, bu toylarga nechi pul so'rayapsan, salom? Toylarni 15 dan deyapti. 15 dan bir joyga. Bular hammasi urg'ochimi yo otchami? Uchtasi urg'ochi, ikkitasi erkak. Nechi pul so'radi bozor bir joyga, yakkaga? Bozor 60 ming so'radi. 60 million. Beshovi bir joyga, ha? Beshovi bir joyga 60 million so'm so'radi. Aka, bu Sotildimi, aka, bu? Aka, bu Nechi pul so'rayapsiz buni? O'zi o'ziga bittasi. Aka, bu toychani nechi pul so'rayapsiz? 15 million deyapti. 15 million. Bozor nima so'rayapti, aka? 12. 12,5. Ona bolalar. Aka, nechi pul so'rab turibsiz bularni? Toylarni nechi pul so'rayapsiz? Hajni hozir egasi keladi. Ha, egasi yo'qmi bu? Yo'q. Egasi nechi pul deyapti, bilmaysiz. Hozir kelsin, qani so'raymizda. Yana bolalar nechi pul deyapsizlar sonlik? Video olmang, aka, man video olamiz. Zerikkanman. Yo'q, a? Ha. Ha, mana shu bitta. Bozor nechi pul so'radi, aka? Olyapman, aka. 27 million. Aka, bu baytal nechi pul so'rayapsizlar sonlik? Baytal so'ragani bor. Ha. Bozor nima so'rayapti? 27, 28. Bolasi urg'achimi? Erkak. Erkakchami? 27, 28. Qashqadaryo Chiroqchi chorshanba bozorimizda, xudo xohlasa, otlarni narx-navolari. Aka, nechi pul so'rayapsiz? Nechi pul so'rayapsiz otdan? Ishlaydimi? Qilig'i yo'qmi? 35. Qilig'i yo'qmi? Qayerdan so'rayapsiz? Bozor nechi pul so'rab turibdi, aka? 20. 20 million so'rab. Aka, otni nechi pul so'rayapsiz so'mlik? 16 so'rayapti. 16. Bozor nima so'rayapti, aka? Bozor 16. Bozor 16 so'rayapti. Yig'lar oldimi? Aka, bu ona bolani nechi pul deyapsiz? Bolasimi? 35. Erkak. Erkak 35. Bozor nima so'rayapti, aka? Hozir so'ralmayapti, hozir keldik. Hozir keling. Aka, bo'zmi bu? Nechi pul so'rayapsiz aka? 28 28. Bozor nima so'rayapti? Hozir kelyapti. 28 million so'm akamiz so'rab turibdi buni. Bu nechi pul deyapsiz aka? Urg'ochimi? Nechi pul so'rayapsiz buni? 18'da. 18. Bu ham oz keldimi? Ha, hozir keldi. Aka, bu otlar nechi puldan so'rayapsiz? Sonli. Otlarda aka 30 dan 60 deyapmiz. 30 dan 60. Chesta qaraba, qara yo'lsamas. Bozor nima so'rayapti aka bular? Hozir keldingiz? Bu nechi pul bo'lsa beramiz bularni? 55 bo'lsa sotmoqchimiz. 55 lar bo'lsa ketadi, xudo xohlasa. Necha yashardan bo'ldi aka bular? Bu 3 yosh, 2 yosh. 3 yosh, 2 yosh, ha? 30 dan aka 60 deyapmiz. Kelajagi bor to'ylar. Olgan odam choptiradi, narsa baraka topadi. Zo'rlar. O mana, ana bola. Ona bola baytallar. Aka, bu ona bolani nechi pul deyapsiz? Ona bola aka 20 million so'rayapti. Bozor nima so'rayapti? 20 million so'rayapti. 20 million, ha? Bolasi urg'ochimi? Bolasi urg'ochi 20 million so'rab turibdi akamiz. Mana. Bu bolasi nima aka? Urg'och, ha? Nechi pul so'rayapsiz? Baytal. 25 deyapmiz. 25. Bozor so'radimi biron narsa? Yo'q. Mana. To'ylar. Aka, qaysi to'y savdo bo'lyapti? Ikkalasi nechi pul savdo bo'lyapti? 13,5 dan 27 million. Bular erkakmi, urg'ochimi? Urg'och. Urg'och, ha? Ya boqishga bering. Ay, nima qilsangiz bu? Zo'rab ezilib o'tiraman. Boqishga ketyapti, ha, xudo xohlasa. Boqishga 27 million so'rayapti. Ikkovi bir joyga bo'ldirishyapti. Beralasizmi? 13,5 million. Berolmaysizmi? Qaysi kanal bu? Inom o'z. Inom o'z, inom. Aka, bu to'y nechi pul so'rayapsiz aka? 20 deyapmiz aka. 20. Bozor nima so'rayapti shuni? 16,5. 16,5. Ko'rsin, nima bor? Basharangiz ko'rinmaydi aka. Ha, hozir. Nechi pul savdo bo'lyapti aka? 10 million so'raladi. 10 million? 10 million. Bering, yaxshi urg'ochimi? Otcha. Urg'och bo'ldi. Urg'ochi bo'lsa ko'proq so'raydingiz, ha? Kamroq so'raylik. Ha, kamroq so'raying. Bering, ya, hali bormi ya? Ancha bo'ldi hali. Yo'q, e? Bittalar bitta 10,5 so'rab ketgan aka. Ha. Shu 10,5 tushsa beryapti akam, bilmayman. Bozor kelgan bo'lsa iring aka buni. 10 million so'm savdo bo'lyapman shu. Otcha, erkak ot. Soting. Ha? Toylar распродажа bugun. Akam, bu toylarga nechi pul so'rayapsan salom? Toylarni 15 dan deyapti. 15 dan bir joyga. ha? Bular hammasi urg'ochimi yo otchami? Uchtasi urg'ochi, ikkitasi erkak. Nechi pul so'radi bozor bir joyga yakkaga? Bozor 60 million so'radi. 60 million. Beshovi bir joyga. ha? Beshovi bir joyga 60 million so'm so'radi. Aka, bu Sotildimi aka bu? aka bu Nechi pul so'rayapsiz buni? Aka, bu toychani nechi pul so'rayapsiz? 15 million deyapti. 15 million. Bozor nima so'rayapti aka? 12. 12,5. Bolalar. Aka, nechi pul so'rab turibsiz bularni? Toylarni nechi pul so'rayapsiz? Hajnizga hozir egasi keladi. Ha, egasi yo'qmi bu? Yo'q. Egasi nechi pul deyapti, bilmaysiz. Hozir kelsin, qani so'raymiz-da. Yana bolalar nechi pul deyapsiz sonlik? Video olmang aka, men video olasiz. Zerikkanman. Yo'q, a? Ha. Ha, mana shu bitta. Bozor nechi pul so'radi aka? Robbiyatman aka. 27 ming. Aka, bu baytal nechi pul so'rayapsiz sonlik? Baytal so'ragani bor. Ha. Bozor nima so'rayapti? 27 28. Bolasi urg'achimi? Erkak. Erkakchami? 27 28.